Assalomu alaykum, Apparat Forumi Sardorbek kanali obunachilari. Bugun mana bugungi обзор imizda, inshaalloh, Xudo xohlasa, o'zimizni Allegro SAR X5 degan mikrofonimizdan, bu akkumulyatorli mikrofon. Bundan ham juda ko'p sotdik. Inshaalloh, Xudo xohlasa, ishlatganlar o'zlari juda yaxshi bilishadi, obunachilarimiz. Bu ham o'sha to'rtta antennali, katta bazalik bo'ladi. Xudo xohlasa, ishlashlari juda ham мощный, juda ham chiroyli. Buni to'rtta akkumulyatori bo'ladi mikrofonida. To'rtta akkumulyatorini o'ziga, bazasiga qo'yib ham zaryad qilsa bo'ladi. И Type C зарядчик orqali ham bemalol zaryad qilish imkoniyatlariga ega. Xudo xohlasa, uzmasligiga ham garantiya beramiz. Inshaalloh, ishlatayotgan obunachilarimiz o'tgan aylar juda ko'p olishdi. Xudo xohlasa, bilishadi. Mana bunaqangi o'sha 3,7 850 amperlik akkumulyatori bor o'zini. Inshaalloh, bundan to'rtta bater mikrofonlarimiz uchun almashtirib almashtirib bemalol ishlatsak bo'ladi. Bu mikrofonni olgan obunachilarimiz batareyka sotib olish degan muammodan полный qutulishadi. Buni olib qo'yish ham juda ham oson, o'zini magnitli sistemasi bor. Bemalol ishlab qoladi, bo'ldi. Almashtirish ham, akkumulyator almashtirish ham juda ham oson mana. Ikki yonida qisqichi bor, bosib turib tortsangiz chiqadi, yana qo'yib qo'ysangiz, mikrofonimiz ishlayveradi. Inshaalloh, mikrofonimizni ham ko'rinishi ham, o'zi ham juda ham chiroyli. Chamadonlargacha bor. Buni ichidan hamma narsasi, зарядчик lariyu, mikrofonga qo'yadigan o'sha gupka yumshoq rezinkalariyu, hammasi bo'ladi. Inshaalloh, bemalol do'konimizga kelib xarid qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Bu ham bazasi ham xuddi shundoq qilib, buni ham bazasiga yopishtirib qo'yiladi. O'zini magniti bor. Qo'yamiz, o'zi zaryad olaveradi. Ikkitadan bemalol zaryad qilib, mikrofonnikini almashtira almashtirib ishlatish imkoniyatlariga ega. Hop, bu mikrofonimizni narxini siz aziz obunachilarimiz uchun 250 dollar qilib beramiz. Inshaalloh, bemalol do'konimizga kelib xarid qilib olishingiz mumkin. Hozircha do'konimizda mavjud. Bizni qo'llab-quvvatlab turgan obunachilarimizga kattakon rahmat deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.